Qo'qon shahrida hayit bayrami arafasida ehtiyojmand fuqarolardan xabar olindi. Keksa yoshdagi hamda ehtiyojmand aholimizni moddiy qo'llab-quvvatlash borasida ishlarimizni davom ettiramiz. Davlatimiz rahbari tomonidan ehtiyojmand aholining ijtimoiy himoyasini yanada kuchaytirish chora-tadbirlari yuzasidan o'tkazilgan video selektor yig'ilishida belgilab berilgan vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida Qo'qon shahrida bayram arafasida muhtojlar holidan xabar olinib, ijtimoiy yordam to'plamlari yetkazildi. Yolg'iz yashayotgan va parvarishga muhtoj odamlardan shaxsan xabar olib, ularga sovg'a salomlarini yetkazsin. Ramazon hayitini xabar olish uchun mana yurtboshimizni nomlaridan keldi. Yurtboshimiz yubordilar. Mana shu kishini xabar oling. Rahmat. Ramazonlari qanday o'tibdi? Ramazon hayitlarini yaxshi o'tkazsinlar deb. Hajlarga borgan savobidan. Muhtaram yurtboshimiz sizlardan hol ahvol so'rab Navruz, Ramazon bayram bilan tabriklab sizlarni yubordilar. Salomlarini olib keldim. Rahmat. Mana shu Ramazon hayitlarini yaxshi o'tkazing. Rahmat. Yurtimiz tinch, xotin-qizlarimiz. Navruz, Ramazon bayram bilan tabriklab sizlarni yubordilar. Salomat. Mana mana shu oziq-ovqatlarni hammasini yurtboshimiz sizlarga berib yubordilar. Ramazon oyi bilan tabriklab, mana shu Ramazon hayitini yaxshi o'tkazing deb meni jo'natishdi, men keldim. Qo'qon shahar hokimi Ma'rufjon Usmonov nogironligi bor shaxslar, yolg'iz keksalar, ko'p bolali oilalar, ehtiyojmand fuqarolardan xabar olib, kirib kelayotgan bayram bilan muborakbod etdi. Aholimiz 36 xonadonimizga oziq-ovqat mahsulotlari bilan taqdim etishdi. Ulardagi hamma nomidan kattakon rahmat aytamiz. Movarovi Naxir Amir Marxon Burchilik va To'g'ron ko'chasidagi yotoqxonalarda istiqomat qilayotgan ehtiyojmand fuqarolarning bayram dasturxoni uchun ham bozor uchun mahsulotlari yetkazib berildi. Sektorlar kesimida mahallalarda ham 6000dan ziyod xonadonlardan xabar olinib, ijtimoiy yordam to'plamlari yetkazildi. Shahar hokimi bayram tuhfalarini yetkazish asnosida fuqarolarning yashash sharoiti, mavjud muammolarini ham o'rganib, mutasaddilarga murojaatlarda ko'tarilgan masalalarni hal etish bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Hayit arafasida ko'rsatilgan e'tibor uchun barcha fuqarolarimiz davlatimiz rahbariga o'zlarining samimiy minnatdorchiliklarini izhor etib, qo'llarini duoga ochdilar. Jonlari sog' bo'lsin, bundan-da martabalari ulug' bo'lsin. Bizni saqlar shunchalik yo'qlashibdi. Alloh bundan-da martabalarni yo'qlasin. Alloh.